farzandim 1 yoshligida olindi. Mana shuncha bola. O'zi farzandingiz aytishingiz mumkin. Qanaqa farzandingiz operatsiya qildingiz deyishim mumkin. To'g'ri, juda ham qiyin men uchun. Yuzim kulib turgan bilan qalbim yig'ladi o'shanda. Qo'l bormaydi. Qo'l bormaydi. Ham kichkina-ku bola. O'shanda. Lekin asoratini bilasizmi uni? O'zimda 4 ta farzandim bor. 3 tasi adenoidi bor. Bittasi yo'q, qolgan 3 tasida bor. 3-chi va 4-chi farzandimni narkozda adenoid olganmiz. O'zim olganman. Videosi ham bor. Uni qiziqqanlar bo'lsa Instagramda ko'rsa bo'ladi. Men 1 yoshli bolani oldimman. Rosa qiynaldi u. Sal shomasi quloqqa o'tib ketib qoladi. Yig'lab chiqaveradi. Quloqni tekshiraman, yiring bor. Davolayman. To'g'ri bo'laman. Yana 10 kunda yana yig'lay kechasi bilan. Kamerani tekshiraman, yiring bor quloqida. O'zi ham qiynalib ketdi. Qiynalib ketdi o'zi ham. Antibiotik shamollaydi. To'xta dedimda, bitta kameradan bitta ko'rdim, 3-stepni adenoid turibdi. Analiz topshirdik, qildik. Alhamdulillah, shundan beri hozir quloqim demaydi. Yanvarda operatsiya bo'ldi, 7 oy bo'ldi operatsiyaga. 5-yanvar kuni bo'lgan operatsiya. 7 oydan beri quloqim demaydi, nafas olishi ham yaxshi. O'shaning uchun yosh deb qo'rqish kerak emas demoqchiman-da.